uchrashuvda O'zbekiston bilan demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro o'rtasidagi konstruktiv muloqot va samarali sheriklikni rivojlantirishning dolzarb masalalari muhokama qilindi. Davlatimiz rahbari ikki tomonlama hamkorlik rivojida keyingi yillarda jiddiy oldinga siljishga erishilganini mamnuniyat bilan qayd etdi. Byuroning keng ko'lamli missiyasi ilk bor mamlakatimizdagi prezident va parlament saylovlarini kuzatishda ishtirok etdi. Demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuroning tavsiyalarini implementatsiya qilishda, shu jumladan O'zbekiston Respublikasi saylov kodeksini qabul qilish va takomillashtirish doirasida muvaffaqiyatli hamkorlik olib borilgani ta'kidlandi. Byuro ekspertlari inson huquqlari bo'yicha milliy strategiya hamda vijdon erkinligi va diniy tashkilotlar to'g'risidagi qonun loyihasini ishlab chiqishga jalb etilgan edi. O'zbekiston Demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro bilan eng avvalo inson huquqlari, so'z, din va e'tiqod erkinligi, gender tenglik, yoshlarni qo'llab-quvvatlash, fuqarolik jamiyati institutlarini rivojlantirish, amalga oshirilayotgan demokratik yangilanishlarning huquqiy bazasini ilg'or xalqaro amaliyot asosida mustahkamlash borasida uzoq muddatli va samarali sheriklikni davom ettirishdan manfaatdor ekani ta'kidlandi. Bundan tashqari O'zbekistonda bo'lib o'tadigan muhim tadbirlarga tayyorgarlik ko'rish bo'yicha birgalikda ishlash maqsadida may oyida byuroning baholash missiyasi yurtimizga keladi. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byurosi direktori Matteo Mekacchi samimiy qabul hamda ochiq va mazmunli suhbat uchun davlatimiz rahbariga minnatdorlik bildirdi. Direktor mamlakatimizdagi barcha soha va yo'nalishlarni qamrab olgan keng ko'lamli islohotlarni qat'iy qo'llab-quvvatlab, byuro ularni muvaffaqiyatli amalga oshirishga har tomonlama ko'maklashishga tayyor ekanini bildirdi. First of all, I'm happy to be here. I think we had a good meeting with the president. Avvalo, men O'zbekistonda bo'lganimdan va mamlakatingiz prezidenti bilan uchrashganimdan juda ham xursand bo'ldim. Samarali o'tgan muloqot davomida respublikada amalga oshirilayotgan islohotlar haqida so'z bordi. Biz haqiqatan ham yurtingizda katta o'zgarishlarni ko'rib turibmiz. Bizning vazifamiz turli tashkilotlar bilan birgalikda ish olib borishdan iborat. Men davlat tuzilmalari, hukumat tuzilmalarini nazarda tutayapman. Eng muhim yo'nalishlarimizdan biri bu fuqarolik jamiyati. Islohotlarning ahamiyati ularning barqarorligi bilan baholanadi. Biz bu borada qo'llab-quvvatlashga tayyormiz va ushbu islohotlar ko'zlangan natijalarni berishini istaymiz. Prezident bilan suhbatda biz bir qator yo'nalishlarni ko'rib chiqdik. Bular O'zbekiston Respublikasida olib borilayotgan islohotlarga tegishli. Bilasizki, demokratik institutlar va inson huquqlari bo'yicha byuro bir qator masalalar yuzasidan huquqiy fikrlarni ishlab chiqish bilan shug'ullanadi. Shuningdek, biz din erkinligi, odam savdosiga qarshi kurashish masalalarini ham muhokama qildik va bu yo'nalishda biz O'zbekiston bilan juda ko'p ishlarni amalga oshiramiz. Muloqotda odamlar fuqarolik va siyosiy huquqlaridan to'liq foydalanishlari uchun fuqarolik jamiyatiga doir masalalarni batafsil tahlil qildik. Ha, hali qilinishi lozim bo'lgan ishlar ko'p va biz mazkur sohalarda hamkorlik qilishga tayyormiz. Of areas where we can certainly continue and possibly also increase our assistance and cooperation.